Baxti nimada? Sakrat etgan ekan. Uylansang ham afsuslanasan, uylanmasang ham afsuslanasan degan ekan. По-моему, erkakni baxti oilaviy baxt aytyapman, umuman oilaviy baxt. Ayolda, oilada. Hozir afsuski. Qanday yashayapsiz? Yo'q, yashashda emas gap. Ayollar juda o'zgarib ketgan. Ayollar o'zgargan, kim o'zgartirdi? Internet. Ularni o'zgarishiga sababchi kim bo'lgan? Internetmi? Erkaklar emasmi? Yo'q, chunki ayol, har qanday ayolni erkak o'zgartiradi. Yo'q. Ha? Yo'q. Ayolni, hozirgi ayollarni internet o'zgartirdi. Chunki u yerda juda ko'p qalbaki coachlar, psixolog bo'lib qolgan qizlar. Hozir ayollar ты должен, ты обязан, принеси, подай. Hammasi pul, mashina, uy. Lekin evaziga man erkinman.